koronavirus yuqtirgan odamlar dunyoda 20 milliondan oshmoqda. Qurbonlar soni 800 mingga yaqinlashyapti. Virus haqida hozirgacha nima o'rgandik? Koronavirusning 5 ta jihatini ochdik. U oldin o'ylaganimizdan ko'ra havoda uzoqroq saqlanadi. Virus faqat yo'tal yo aksirish orqali tarqalmaydi. Havoda juda mayda tomchi sifatida ancha muddat uchadi va odamlarga yuqishi mumkin. Bino ichida 2 metr masofa saqlash yordam bermasligi ehtimoli bor. Chunki 2 metr sizni virusdan asrash uchun yetmaydi. Ko'pchilikda COVID-19 simptomsiz, biron belgisiz yengil o'tadi. Odam hatto kasalligini ham bilmaydi. Bolalikda olgan vaksinalar balki foyda berayotgandir. T-hujayra boshqa koronavirusga qarshi immun bo'lish ham mumkin. Bu nazariyalarni lekin hali o'rganish darkor. Ammo 80% gacha odamda COVID-19 simptomsiz o'tmoqda. Og'ir holatlarda qon quyuqlashadi. Qon tomirlar to'silib, tana a'zolari ishdan chiqadi. Leukotsit va trombotsitlar reaksiyasi qonni quyuqlashtiradi. Quyuq qon esa hayotni xavf ostiga qo'yadi. COVID-19 odamlar ruhiyati va sog'lig'iga ham juda yomon ta'sir qildi. Britaniyada ruhiy tushkunlikka tushganlar soni 2 karra ortdi. Yoshlar, ayollar va nogironlar eng ko'p depressiyaga tushdilar. Bilim eng kuchli qurol. Faqatgina bilim bilan koronavirusni yengishimiz mumkin.